bizlarga imkon berib, imkoniyat yaratib, ularni iqtidorini ro'yobga chiqarishga yo'l ochsak, mana shular ertaga katta islohotlarni qiladigan o'sha ota-bobolarimizdek, Abdulla Qodiriylardek, Xorazmiylardek, Al-Buxoriylardek ilm fan yo'nalishida revolyutsiya qila oladigan yoshlar deb sizlarga ishonch bog'lagan. Sizlarga ishonch bildirgan. Shuning uchun ham mana shunaqa maktablari boshqa-boshqa sizlar uchun imkoniyatlar yaratilyapti. Albatta bu gaplarni men bejiz aytmayapmanki, sizlar mana shunaqa katta bir buyuk sharafli ish oldida turibsizlar. Buni bugun his qilishingiz kerak. Bugun buni bilishingiz kerak. Ya'ni millat sizlarni kutyapti. Katta millat butun boshli O'zbekiston degan katta davlat.